Tepeye çıkamaz mı? Bir pas durup. Nege? Kimledir kütü yapmaz mı? Ana, kutayotganimiz chiqdi. Oho, darding bor ekanda. Chiroyli ekan. Senikidan qolishmaydi. Meniki chiroyliroq. Uzr, kechirasiz. Shu yerda o'qiysizmi? Yo'q, hali o'qimayman. Tushunarli. Unda repetitorga qatnayapsizmi? Nima chalasiz? Skripka. Ha, skripka. O'qituvchingiz kim? Xonzoda opa. Yaxshi. Men zarbli urma cholg'u chalaman. Ismim Aloxon. Rohila. Xursandmi? Men ham xursandman. Men Humoyimman. Mana shu cholg'uchini, do'stim. Yuravering. Ustozingizni olib ketyapsiz. Qayerni bitirdingiz? Glerni. Biz ham. U yerda anchadan beri o'qirmidingiz? Ha, ya. Men sizni ko'rgandek bo'luvdim. Dilfuz opani shogirdsiz, to'g'rimi? Ancha o'zgarib ketibsiz. Sizlar o'zgarmabsizlar. Bizni tanirmidingiz? Sulton akamni o'rtoqlarisiz. Sulton? Yana o'sha qahramon. To'xta, Munisa, to'xta. Mana shu joyda sanoq o'zgaradi. Bir balo qilib qo'yaman shu do'stingni. Menimcha, Sultan akangiz chalyapti. Rostdanmi? Ha.
To'xta. Sanoqda 4 ga 4 chalasan, xo'pmi? Chal. Ye. Nimaga Ibrohila, sen hali ketmadingmi? Sizlar birga chalayapsizlarmi yoki repetitorlik qilyapsizmi? Birga chalayapmiz. Domla xohlagandir-da. Ha, domlamni xohishi. Senga nima? Yo, shunchaki. Ibrohila, sen yaxshimisan? Yaqining shekilli, ortidan bormaysanmi? Biz ishlayapmiz. Shu sabab bora olmayman. Sen esa chiq xonadan. Mayli chiqaman-ku, lekin senga bitta gapni aytib ketay. Do'stimsan, shunga oldingdan o'tay dedik. Xo'sh, o'sha Ibrohila bor-ku? Aloxonga yoqib qoldi. U bilan yaqindan tanishsa qarshi bo'lmasang kerak-a? Nima demoqchisan? U bilan yaqindan tanishmoqchi demoqchiman. Unaqasi bo'lmaydi. Yo'q-e, nega? Unaqasi bo'lmaydi dedim-ku senga. U qizdan uzoqroq yurlaring. Ajoyib bo'ldi-ku. Qaysi qiz bilan tanishsak bo'lmaydi deysan? Nima? Hamma qizlar senga tegishlimi? Humoyun, men senga aytadiganimni aytdim. Aytganimni qilmasang, nima bo'lishini yaxshi bilasan. Ketishing mumkin. Sulton bilan qilyerdi tanishganmisiz? Yo'q. Qo'shnim bo'ladi. Onalarimiz ham dugona. Ha, boshqa gap yo'qmi? Qanaqa boshqa gap? Ha, endi faqat qo'shni masala yoki o'rtalaringda hech gap yo'q. Nimaga so'radingiz? Shunchaki, qattiq jahlingiz chiqqaniga qaraganda. Jahlim unga chiqmadi. Nimaga chiqdi? Sizga nima? O'zim meni oldimda nima qilib o'tiribsiz? Xafaligingizni ko'rib, ko'yningizni olish ko'rindi. Bo'lmag'ur savollar bilanmi? Keragi yo'q. Ko'ynim sizga muhtoj emas. Ibrohila, shoshmang. Noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsam uzr. Nima bo'ldi? Jahli chiqsa yomon ekan. Sultonni ham jahli chiqdi. Menim chekkalasi haligacha, ha? Ha, yo'q, qo'shnisi ekan. Ha. Shunga undan uzoqroq yurlaring debdi. Shunaqa dedimi? Ha. Undan so'rab ish qilar ekanmizdi. Men seni o'sha qahramoningni aytganini qilmayman, bilib qo'y. Men ham. O qiz menga juda yoqdi. Hay yo'q, ichkaridagisi. Mayli, yur. Ketdik. Siz nima, Ibrohilani yo'qtirasizmi? Nima? Sen bu gapni qayerdan olding? Bilmasam. Nimagadir shunday tuyulyapti. Ertalab ham mashinada boshqacha gaplashdingiz. Yo'q, uni yoqtirmayman. Men kimni yoqtirishimni sen juda ham yaxshi bilasan.
Nega unda u bolani gapiga jahlis chiqdi? Chunki Rohila singlimdek bo'lib qolgan. Undan tashqari gaplashmasangiz ham u seni opang. Uni yoqtirmayman, to'g'ri, lekin duch kelgan yigitni u bilan birga yurishiga yo'l qo'ymayman. Men unday nomardlik odatim yo'q. Sizni noto'g'ri tushunibman, uzr. Uzr? Kechiraman, faqat bir shartim bor. Qanaqa? Kulib qo'y. Davom etamiz shu joyda. Shu tempda. Sen nima deysan, ha Salim, bu yoqqa kelgin. Mana buni ol. Oy, kiyib. Buyurtmachilar kelishyapti. Ozgina qarash bor, ko'p bo'ladi. Nima qilishim kerak? Mana shularni tashishga yordam berasan. Bo'pti. Tezroq bo'ling. Bo'pti. Tezroq gaplash, xo'p. Alo. Qayerga qochib ketding, dugonajon? Zilola opa konservatoriyaga jo'natdilar, tinchlikmi? Menga qara, Muniz. Qachon bo'shaysan? Bilmadim, nega edi? Koreyalik uchrashuvga chaqirgandi, birga boraylik demoqchi edi. Menga ham bor. Juda ham hayajonlanib ketyapman, yura qol, birga boraylik. Diyorani yoki Mahliyoni ovsinchi? Ular ketib qolishibdi. Bo'ldi, ko'p gapirma. Bir soatdan keyin ko'rishamiz, tamam? Mayli. Xo'sh, dugonang nima deyapti? Bir soatdan keyin uchrashaylik deyapti. Ha, tushunarli. Aslida bizga bugunga yetarli. Ketamiz. Sen bo'lmasa notalarni olginda, bir to'la ertagacha uyda yodlab kelgan bo'ptimi? Sizgacha? Men o'zim yo'lda chiqarib olarman. Siz men bilan ketasizmi? Iye. Biz kecha seni haydovching bo'lishimga kelishdik. Esingdan chiqdimi? U hazil emasmidi? Hazil? Yo'q. Ketdik. Yana shu yerdamisan? Senga buni ishdan bo'shat demaganmidim? Nima qilib yuribdi bu hali ham? Kechirim so'rab kelgandi. Keyin xotini ham yig'lab kelgandi. Shunga kechirim? O'shachi. O'zini ham, xotinini ham, onasini ham. Buchi rahim shafqat nimaligini bilmaydi. Turishini qara. Qara turishini. Sen bolachi. Menga ko'zlaringni chaqchaytirmagin, tushundingmi? Ket deganini tushunasam yo'qmi? Buni yo'qot bu yerdan. Xo'p, Murod aka. Hozir buyurtmachi mehmon olib kelyapti. Agar bu piyonistani ko'rib qolsa-chi, hammamizni obora olib keladi. Sen yo'qot bu yerdan. Kim bu? Qayerda paydo bo'lib qoldi? Surat keluvdi. Yangi ishchi, Murod aka. Qanaqa ish? Hech qanaqa ish pish yo'q. Yo'qot buraqalarni. Dab qil. Marhamat, bu tomonga. Mana, xo'jayin keldi. Yo'qot. Xo'p, bu aka, o'zing yur. Sen nega halchisan? Bor, o'zi bilan bo'lmaydi. Sen ham xo'jayin ko'ziga ko'rinma. Bo'ldi. Yo'q, go'zal. Bu yerning chatinizmi, Bahrambek? To'g'ri aytdingiz. Yaxshi. Buyuk bir yer. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, Murod aka. Alaykum assalom. Tashakkur. Marhamat. Rahmat. Tashakkurlar. Yaxshi keldingiz. Xudo kelsin. Murod aka, bu kishi bizning turkiyalik mehmonimiz.
Kazım Bey, janoblar bo'ladi. Sağ ol. Nasib qilsa ular bilan hamkorlikda ishlamoqchi. Yaxshi. Shu sabab qurilayotgan yangi zavodimizni ham bir ko'ring deb olib kelgandim. Yur, salom qo'ydim. Hozir. Salom, shoshma. To'xta. Kelibsiz. Kelganingiz yaxshi bo'ldi. Qani, marhamat. Qani, yuring. Kelibsizlar. Kechirasizlar, assalomu alaykum. Va alaykum. Sizda bir og'iz gapim bor edi. Maylimi? Mayli. Aka, sizning gapingizni tushunmadim. Bunaqalar deganda kimlarni nazarda tutdingiz? Menimi? Yaxshi keldingizmi? Charchadingizmi? Yaxshimisan? Ha, juda ham charchadim. O'zingda nima gaplar? Tinch, uyda. Boshingizni o'qalab qo'yaymi, opa? Yaxshi bo'lardi. Yaxshi ham sen borsan, Nafisa. Ishimni ancha yengillatasan. Seni erga berib yuborsak, nima qilaman? Opajon, qari qizga kimni ham ko'z o'chib turibdi? Men endi turmushga chiqmasam kerak. Nimaga unaqa deysan? Hali 29 yoshdasan. Odamlar 30 dan keyin ham turmush qurib baxtli bo'lib ketishyapti. Ha, mayli, buni qo'ying, opa. Boshingizni eging. Ha, opa, aytmoqchi. Boya Humoyin uyda ekan. Sizlardan keyin kiyimini almashtirib chiqib ketdi. Yo'g'i? Qayerga? Bilmadim. Menimcha uchrashuvga bo'lsa kerak. Qanaqa uchrashuv? Rosa shoshib kiyim tanlabdi. O'zi ham kiyimlarni o'lda-jo'lda qilib ilib ketgan. Kirib to'g'irlab qo'ydim. Hech shoshadigan odati yo'q edi-ku. Ha, opa, o'zim ham hayron qoldim. Humoyinni bilasiz-ku, kiyimlarini doim tartib bilan ilib, taxlab qo'yardi. Opa, uni bu besaramjonligi sevib qolgandanmasmikan? Nima? Kimni sevib qoladi? Bilmasam. Yo'q, sen bir narsani bilmasang gapirmaysan. Qana gapir. Kimni sevib qopti? A? Nima dedi senga? Voy, voy, opajon, o'zingizni bosing. Hech narsa degani yo'q. Shunchaki o'zgarib qolgani uchun aytayapman-da. O'zgargan deysanmi? Men sezmadim-ku. Opajon, ish bilan bo'lsangiz. Ertalabdan kechgacha tinmay ishlaysiz-ku. Bo'pti-da. Bizdakilarni mensimayapsizmi aka? Sizlar endi to'g'ri, katta odamsizlar. Biz oddiy odamlar halol mehnat qilib mana shunaqa odam bo'lib qoldik-da. To'g'rimi? Shunaqami? Haligi kelishingizdan biroz oldin bu yigit bilan gaplashuvdik.
gapimni noto'g'ri tushunib qolibdi-da. Agar seni xafa qilgan bo'lsam uzr ukajon. Ey aka, gapirishdan oldin uzrimni qabul qil, xafa bo'lma, bo'ptimi? Hammamiz ham bir xil insonmiz. Uzr ukajon. Bundan keyin o'ylab gapiring aka. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bitta sizda emas, hammada ham g'urur bor aka. Kechir. Ey yigit, ha? Gapirsam maylimi? Ertaga vaqting bo'lganda ishxonamga bir o'tarsan, ha? Manzili tashrif qog'ozda yozilgan. Mayli, o'taman. Rahmat. Unaqa kamsitish kerak emas aka. Salomat bo'linglar. Mayli, qani, yuringlar. Kasimbek Rahmat mehmon. Ishlar qalay ketyapti, Murod aka? Hammasi yaxshi. Aytganingizdek, o'zim jiddiy nazorat qilib turibman. Qani, yuringlar. Keldik. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ha. Bugunamni yolg'iz jo'natgingiz kelmabdi-da. Ha, o'rtog'ingiz o'z yaqinini topdim. Endi qo'yib yuborgim kelmayapti. Oho. Unda hozir ham qolmoqchimisiz? Ochig'i qolish niyatim bor, lekin qolishimni xohlamayapsiz, adashmasam. Ha, yo'q, nega? Keta qoling. Bo'lmasa aylanib bo'lib qo'ng'iroq qilarsan, xo'p, o'zim olib ketaman seni. O'zim ketaveraman. Yo'q, yo'q, qo'ng'iroq qil. Keldingmi, o'rtoqjon? Kutib qolmadingmi? Ha, yo'q. Uchrashuvga chiqarkansan, voqliroq aytib qo'ymaysanmi? Ham yoqimtoy, ham jiddiy. Menimcha bundan qutulolmasang kerak, Munis. Mayli, qutulmay. Rosman. Oho. Yuragingiz nima deyapti? Bitta eshitib ko'ray. Yuboring. O'zingni ko'raman, hozir koreyalikni oldida nima qilar ekansan. To'g'ri aytasan, hayajondan yuragim dukillab uryapti. Ey, qo'y, hayajonlanma. Qanaqa ekan? Bilmasam, pas ko'ramiz. Hayajon bosyapti. Tasavvur ham qila olmaysan. Hech bunaqa ahvolga tushmagandim. Ko'ryapman. Dildora, qayerdasiz? Alo. Alo. Ha, keldik. Siz qayerdasiz? Ro'paringizdaman. Ha, bo'ldi. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Rahmat. Ha, rahmat. Men Sanjarman. Siz Dildorasiz-a? Mana, va nihoyat ko'rishdik. Siz Munisa? Kechirasiz. Sizni tanimadim. Albatta tanimaysan-da. Oradan necha yil o'tib ketdi. Unda sen kichkinagina qizcha eding. Ochig'i, kecha dadam telefonda suratingni ko'rsatmaganlarda hozir men ham seni tanimasdim. Dadangiz ham Munisani tanidilarmi? Ha. Tanisham gapmi? Dadam bir necha yildan beri Munisani qidiradilar. Koreyadan har kelganimizda agar 3 kunga kelsak, 3 kun seni qidiradilar. Nega? Koreya? Ha. Siz Ravshan amakimning o'g'illarimisiz?
Ama ki? Çıra olumlu, uçur piyazin kuyup getirdi. Kayoka kara yapsan. Kanaka kılıp kuyup getirdi. Kozan tepesinde kopra hayal sürsey, piyaz tügül kozana merip getirdi. Nema buldu, nema ne öyle yapsan? Bilmezsen. Mehmanlar kayırdı. Ular geçti. Ne ki ketadi? Qayoqqa ketadi? Bilmadim. Buvini ham olib ketishdi. Ay, buvini nega olib ketishadi? Qayerga ketishdi? Bilmasam. Xo'sh, kim haqida gapirib beray? Masalan, Ravshan amakim. Dadam. Dadam, Koreyada mashhur dirijor. Men ham ularni orkestrlarda ishlayman. O'zlari juda qattiq qo'l ko'ringanlari bilan ko'ngillari yumshoq. Men ham Guljahon ham bundan rosa foydalanamiz. Guljahon kim? Guljahon singlim. Menimcha sen uni tanimasang kerak, sendan ancha kichkina. Xo'p, oyim. Ya'ni kelinoying. O'ta zamonaviy ayol. Sochlari kesilgan. Har doim eng so'nggi modada kiyinib yuradilar. Lekin sen oyingni rosa yaxshi ko'radilar. Juda ko'p eslaydilar ularni. Menimcha sen ham ularga yoqsang kerak. Siz ham yoqasiz oyimga. Yo'q, menga qaramanglar, bemalol gaplashaveringlar. Yo'q. Biz hali ko'p gaplashamiz, to'g'rimi Sanjar aka? Ha. Qarindosh ekanmiz. Men endi boray, ishim bor edi. Yo'q, Munis. To'xta, uyalaman, bir o'zimni tashlab ketma. Nima qildi? Yo'q, ketmaysan. Sanjar akamni qanday kutganingni men bilaman-ku. Shuning uchun men keta qolay. Yo'q. Sanjar aka, eng yaqin dugonamni sizga ishonib topshirib ketyapman. Xafa qilib qo'ymasiz? Ochig'i, bu uchrashuvni men ham rosa kutganman. Bemalol. Alo. İşing bittimi? Bitti. Endi o'zim ham ketmoqchi bo'lib turdim. Shoshmay tur, sen bilan bir joyga o'tib kelamiz. Qayerga? Qaliga, Koreyadan Ravshan amakim kelgan ekan. Sen bilan ko'rishamiz. Ha, Ravshan amakim. Ha, mayli, qayerda uchrashamiz? Bo'yiga joyga chiqib tur, sen o'zim olib ketaman. Bo'pti. Xo'p. Dadam, menga ham xabar jo'natibdilar. Demek, o'sha tarixiy uchrashuv bugun, ha? Munis, tabriklayman. Yaqinlaringni topganingdan juda ham xursandman. Men ham, rahmat. Ha, bo'lmasam, Sanjar aka, siz Munisa bilan birga keting. Yo'q, shart emas. Nimaga? Shart? Yana 2 hafta bor ekan. Uchrashuvimizga vaqt topilib qolar, lekin qarindoshlarni uzoq yildan keyin uchrashishi boshqa narsa. To'g'ri. Unday bo'lsa, avval seni tashlab o'tamiz. Senlaganimga xafa emassan? Sanjar aka, siz Dildorani tashlab o'tavering. Meni olib ketishga Sulton qo'shnimiz keladi. Sulton? Hmm. Sulton. Qo'shni bola? Ha. Esladim. Avvalgi kelganimizda u bilan ham suhbat bo'lganmiz, uchrashganmiz. Demak, kelishdik. Ha. Ketdikmi? Gittik. Gittik.
sen qanday o'tdi? Bo'ladi. Nega kayfiyating yo'q? Dars o'tdingizmi o'zi? O'tdik. Nimani o'tdingiz? Dars o'tdik. Gamma ishladik, kuylarni chaldik. Xonzoda opa nima dedilar? İşleyimiz dediler. Yana çi? Ha nima yana oyi bo'ldi. Yo seni gapirgin kelmayapti. Yo xozodani dars o'tishi yoqmagan senga. Yaxshi o'tarkanlar. Ha ne bo'lmasa qovog'ing ochilmaydi. O'zim shunday. E gapir. Yuragimni siqmasdan nima bo'ldi? Ana bu birinchi o'rinni olgan qizam o'sha yerda tayyorlanayotgan ekan. Ana u Munisami? Uni qayerdan bilasiz? Bilaman. O'sha kuni tanlovda sendan keyin chalgan o'sha qizda to'g'rimi? Uni ham xonzoda tayyorlayaptimi? Yo'q. Sulton akam. Qanaqasiga sulton tayyorlaydi? Sultonni nima ishi bor ekan u bilan? Qayerdan tanirkan? Uf, qayerdan bilaman, oyi so'ramadim. Ikkalasi bir-biriga boshqacha qarab chalishayotgan ekan. Xalaqit bermadim. Chiqib ketdim. Assalomu alaykum, oyijon. Aleyküm assalom. Yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi. İşingiz bo'lmasa men dars qilmoqchiydim. Bo'pti, oyi, men ham dars qilishim kerak. Bitting dars qil, bitting qozonni tozala, o't. Bor. Asabingni tezsanlar. Yaxshilab yuvib qo'y. Xo'p. Qalaysan Salim? Ha, og'ayna. Qalaysan? Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlik. Senda tinchlik emas shekilli, kayfiyating yo'q. Zilolni unashtirishdi shunga. Yo'g'e. To'y qachon ekan? Hech qisi yo'q, xafa bo'lma. Hali to'y bo'lmabdi-ku. O'zi bilan gaplashdingmi? Ha, o'zim hal qilaman dedi. Unda o'ziga qo'yib ber, o'zi hal qilsin. Hal qila olmasa-chi? Otasi qaysar odamga o'xshaydi. Boya ishxonada ham tortishib qoldim u bilan. Agar menligimni bilsa, umuman rozi bo'lmaydi. Nima? Tortishding? O'zi esing joyidami sen bolani? İş kılıp, yine biron narsani boshlamaganda. Hayajonlanmay bo'ladimi? Hayajonlanma. Men yoningda bo'laman. Hozir ko'rishasan, kir. Assalomu alaykum. Assalomu. Kelinglar. Yaxshisiz? Rahmat. Shu xonagami? Ha, shu xonaga. Rahmat sizga. Kelsalar, kelinglar. Qani, yur. Buni sakidamni bugun ko'rishimga hech ham ishongim kelmayapti. Hozir kelsa, ko'rasiz, oyi. Voy, bu kunda. Tayyormisan? Kutganidim-a.
ish qilib keladim, keladim. Munisani topilganiga juda ham xursandman, oyi. Unda qaraqo. U yoqdan qidiraman, bu yoqdan qidiraman. Hech qayerda topa olmayman. Nechi yildan Assalamu alaikum. Kızım, yaşım sağ ol. Assalamu alaikum. Kızım, o ne sekina? Bu ne sekina? Bo'ldi endi oyijon, yig'layvermang. Mana qizingiz bag'ringizda. Oyimni bag'ri to'lib qoldi. Bo'ldi, buvijon, bo'ldi. O'sha yerga o'tiring. Yonlarga o'tira qoling, Munisa. Bo'ldi, buvijon, bo'ldi. Munisa. O'zim o'rgilay, o'zim aylanay. Bir pasta ham meni yig'latdingiz, oyijon. Sultan, o'tir. Roshan aka, yaxshimisiz? Yo'lda qiynalmadingizmi? O'tir. Yo'q. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Yig'loq-a?